Biznesda eng hafsalani sovutadigan omillardan bittasi tizimsiz ishlash natijasida keladigan muammolar. Misol uchun xodimni ishga olib, uni o'sha lavozimga moslashtiradigan qismini agar tizimlashtirmasangiz nima bo'ladi? Ishga olasiz, unga lavozimiga oid bor bilimlaringizni o'rgatasiz, moslashtirasiz. Misol uchun sotuvchi bo'lsa, sotuvga oid bilimlarni, mijoz bilan qanaqa gaplashish kerakligini umuman har bitta lavozimda o'ziga yarasha o'rgatadigan bilimlar bor. Bunga bir hafta, bir oy, ikki oygacha vaqt ketishi mumkin. Ya'ni o'sha bilimlarni o'rgatmasangiz xodim moslashib ketishi qiyin bo'ladi. Endi ikki oy vaqt sarfladingiz, xodim bo'lsa ketib qoldi. Yoki bo'lmasa qaysidir bitta odati qirrasi ochilib qoldiki, siz uni ishdan ketkazishga majbur bo'ldingiz. Endi tasavvur qiling. Shunga o'xshash xodimlardan bir nechta bo'lsa yoki yillar davomida qanchadir xodimlar kelib ketadi, unga qancha vaqtlaringiz ketadi? Unga ketgan vaqtingiz, energiyangiz juda ham achinarli holat, to'g'rimi? Endi tasavvur qiling, shunday bir platforma bo'lsa, xodim ishga kelgandan boshlab uni filtrlash kerak bo'lsa filtrlasa, ya'ni kelajakda siz uchun u xodim kerak bo'ladimi, asqotadimi? Va uni lavozimiga oid bor bilimlarni o'sha platforma bersa. Buning uchun aynan bir HR xodimga muhtoj bo'lmasiz. Juda ham ajoyib. Xuddi shu platformani biz barpo qilganmiz. Bu sinov muddati platformasi deb nomlaganmiz. Korxonalarimizda yillardan beri qo'llab kelamiz. Xuddi shu mavzuda 11 aprel kuni Inson loyihasida bo'lib o'tadigan tadbirda bilimlarimizni ulashmoqchimiz. Bunda albatta siz uchun manfaatli, vaqtlaringizni tejab qoladigan bilimlarga ega bo'lasiz. Keling, qatnashing. Siz uchun kerakli instrumentlarni tayyorlab qo'yganmiz. Ya'ni shunchaki gaplar emas, instrumentlar oling va biznesingizni qo'llang. 11 aprel kuni soat 14:00 da kutib qolamiz. Salomat bo'ling.